assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar aziz imonli birodarlarim najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz rabbimiz xudodan har biringizga uning ajoyib barakalarini sevgisini rahm shafqatini va marhamatini so'rab bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz bugun sizlar bilan xudoning kalomidan yuhanno bayon etgan xushxabarning sakkizinchi bobidan o'rganishni davom ettiramiz oldingi ko'rsatuvimizda iso masih borasida qilgan suhbatimiz shunchaki uydirmalarga yoki insonlar tomonidan o'ylab chiqarilgan fikrlarga asoslanmay xudoning o'zi bergan haqiqiy guvohliklarga asoslanishi borasida muqaddas kalomdan o'rgangan edik isoning barcha so'zlari ana shu guvohliklarga asoslanishini aytganida iso Masihga ko'p odamlar iymon keltirdilar ammo ularning iymoni to'liq va oxirigacha yetadigan imonmikan ular haqiqatan ham iso Masihning orqasidan oxirigacha ergashdilarmi bugungi ko'rsatuvimizda iso Masih odamlar bilan ana shular haqida qilgan suhbatini mulohaza qilamiz xudo <huda> bular orqali bizga ham o'rgatmoqchi bo'lgan haqiqatlariga e'tiborimizni qaratamiz bugungi ko'rsatuvimizni haqiqat sizlarni ozod qiladi deb nomladik chunki iso masih o'ziga iymon keltirganlarni haqiqatni bilishini va ana shu haqiqat ularni ozod qilishi haqida o'rgatadi haqiqat o'zi nima haqiqat nima deb ko'pchilik savol beradilar ba'zi odamlar esa senda o'z haqiqating bor menda o'zimni haqiqatim bor deydilar bunday deish bilan dunyoda mutlaq yagona haqiqatning yo'qligini oldinga suradilar masalan bir kuni ikki kishi bir biriga davo qilib qozining oldiga bordilar birinchisi qoziga o'z tomonidan bo'lgan voqealarni tushuntirib berdi qozi esa "Hmm, shundaymi to'g'ri aytasan to'g'ri deb uning aytganlarini ma'qulladi o'shanda ikkinchi da'vogar qoziga qarab qozi hazratlari meni ham eshitmay faqat bir tomonning aytganlariga quloq solib uning barcha aytganlarini to'g'ri hisoblayapsiz dedi va bo'lgan voqeani o'z tomonidan qoziga hikoya qilib berdi qozi esa sen ham to'g'ri aytyapsan deb ma'qulladi shunda qozining kotibi so'z olib bu qanday bo'ldi hammaning fikri to'g'ri bo'lishi mumkinmi mü? deganida qozi unga qarab seni gaping ham to'g'ri deb barchani qo'yib yubordi bilamizki insonlarning aytganlari yoki barcha diniy qarashlar va har bir o'qigan kitobimizdan olgan ma'lumotimiz haqiqat bo'lavermaydi dunyoda har bir yo'nalishda işte, haqiqatga tayanadigan mutloq ya'ni asosli va asosiy haqiqat bordir masalan matematika aniq fan bo'lib o'z qonunlariga ega fizika fanining ham o'z qonunlari bor butun tabiat ular asosida harakat qiladi Ik ikkiga ni qo'shsangiz 4 bo'ladi agar kimdir men bunga ishonmayman 5 bo'ladi desa ham haqiqat o'zgarmaydi shunga o'xshab xudoning ham insoniyat hayoti uchun ruhiy haqiqatlari ruhiy qonunlari bor xudo muqaddas kalom orqali bizga ayon etgan haqiqatlari mutloqdir xudo bu mutloq haqiqatini vaqti kelib o'zining abadiy kalomi iso masih orqali odamzodga ayon qildi shu vaqt iso unga ishongan yahudiylarga dedi agar mening so'zlarimga rioya qilsangizlar haqiqiy shogirdlarim bo'lasizlar sizlar haqiqatni bilib olasizlar haqiqat esa sizlarni ozod qiladi ushbu o'qigan parchamiz yuhanno bayon etgan xushxabarning 8 bob 31 va 32 ikkinchi oyatlaridir shu yerda iso masih unga iymon keltirgan yahudiylarga ruhiy haqiqatlarni o'rgatishni istadi iso masih men isoga ishonaman deydiganlarga ularning imoni asosida xudoning amrlariga bo'ysunish va shu orqaligina uning shogirdlari bo'lish mumkinligini tushuntiradi agar kimdir iso masihga ki ishonaman desayu isoning so'zlariga rioya qilmasa bunday odamning imoni behudadir masalan o'rta osiyoda yashaydigan juda ko'p odamlar biz iso alayhissalomga payg'ambar sifatida ishonamiz uni rad qilmaymiz uni hurmat qilamiz deydilar ammo bularni aytib turib iso masihning o'zi kalom orqali o'rgatganlariga iso masih havoriylarining guvohliklariga ishonmaydilar topshiriqlariga amal qilmaydilar iymon keltirmaydilar bu kabi yuzaki iymonning bizga foydasi yo'q iso masihning so'zini to'la qabul qilib bajarsak shundagina uning shogirdlari bo'lamiz yoki iso masihga kalom asosida ishonaman uni rabbiy sifatida qabul qildim deydigan iymonli birodarlarimiz ichida ham amalsiz quruq gap bilan yashaydiganlar bor amalda isbotlanmagan o'lik iymon haqida iso masihning havoriysi yoqub mana shunday deydi ey birodarlarim agar biror kishi iymonim bor desayu xayrli ishlar qilmasa nima foydasi bor bunday iymon uni qutqararmidi bunday odamga men shunday degan bo'lardim kel senga iymonimni xayrli ishlarim orqali ko'rsatay sen esa iymoningning samimiyligini qaysi dalil bilan isbotlay olasan axir sen xayrli ishlar qilmaysanku u odam men xudoning yagonaligiga ishonaman deb aytishi aniq men esa unga ishonib yaxshi qilasan deyman ammo sening bu ishonching jinlarning ishonchidan aslo farq qilmaydi zero jinlar ham xudoning yagonaligiga ishonib dahshatdan titraydi ey aqlsiz odam amalsiz iymonning foydasiz ekanligini nahotki tushunmasang iso Masih rabbimizning haqiqiy shogirdlari bo'lishni istasak uning so'zlarini o'rganaylik ularga to'liq amal qilib yashaylik o'shanda haqiqatni bilib olamiz va iso bergan haqiqatda yashaymiz iso Masih so'zini davom etib bu borada shunday deydi ya'ni ruhiy ozodlik erkinlik borasida shunday ta'lim berdi sizlar haqiqatni bilib olasizlar haqiqat esa sizlarni ozod qiladi ular shunday deb javob berishdi biz ibrohim naslimiz hech qachon hech kimga qul bo'lmaganmiz qanday qilib siz ozod bo'lasizlar deb aytyapsiz avvalo haqiqat nimaligi borasida aytib o'taylik haqiqat ruhiy haqiqat xudoning kalomidir xudoning kalomi esa iso masihning o'zidir iso masih aytgan so'zlarini o'rganish orqali iso masihning komil muqaddas gunohsiz pok hayotini o'rganish orqali isoning o'zi haqiqat ekanini bilib olamiz chunki iso masih yashaganiday bu dunyoda hech kim yashamagan ya'ni hayotida ana shu komillikni ko'rsata olmagan hamma odamlar gunoh qilganlar va buzilganlar Ayib gunoh qildilar yomonlik qildilar shu bois to'liq haqiqatni bizga namoyon qila olmaydilar shuning uchun rabbimiz iso masihga muqaddas kalom olamning nuri haqiqat yo'l va hayotdir deb nom bergan chunki iso masih bularni to'liq o'zining hayoti va ta'limoti orqali isbotladi ushbu haqiqatlarni anglab yetsak ular bizni haqiqiy ozodlikka olib chiqadi balki yurtdoshlarimiz ichida mana shu ruhiy mavzudagi suhbatimizga to'liq tushuna olmay men ozod bo'lguday qandaydir iskanjidamanmi haqiqat meni nimadan ozod qiladi deb so'raydiganlar ham bo'lishi mumkin hatto isoning ushbu so'zlarini eshitgan yahudiylarning ko'plari ham ajablanib isoga bunga o'xshash savol berdilar ular isoga dedilar biz ibrohim naslimiz hech qachon hech kimga qul bo'lmaganmiz qanday qilib siz ozod bo'lasizlar deb aytyapsiz ushbu savolga iso masih shunday javob berdi iso dedi sizlarga chinini aytayin gunoh qiluvchi har bir kishi gunohning qulidir iso Masihni tinglayotgan xaloyiq ular nimadan ozod bo'lishlari kerakligini anglamayotgan edilar ular o'zlarining o'sha paytgacha yetgan mavqeiga qayerdan kelib chiqqanligiga ya'ni millatiga madaniyatiga qo'lga kiritgan lavozimlariga kimning naslidan ekanlariga asoslanib qanchalik ulug' bir xalq ekanini hech kimning quli emasligini aytdilar Yahudilar, biz ibrohim avlodimiz hech kimga qul bo'lmaganmiz deb ibrohim nasli bo'lganlari uchun maqtandilar ular o'zlarini hech kimning qo'li ostida qul bo'lmaganligini aytdilar lekin haqiqiy ruhiy qullikda ekanliklarini tushunmadilar odamlar bugungi kunda ham e'tibor berish kerak bo'lgan asosiy narsalarni chetga surib o'zlari qandaydir buyuk xalqqa tegishliligiga ota bobolarining qilgan ishlariga yoki millatining xalqining yetgan darajasiga qaraydilar ularning dini boshqalarnikidan g'oyat buyukligini oldinga surib aslida gunohkorliklari uchun ruhan kur ekanliklarini va gunoh zulmatida shaytonning qulligida asir bo'lganlarini anglamaydilar haqiqatni rad etadilar bizning turkman o'zbek xalqimiz ongida ana shunday tuyg'ular mahkam o'rnashgan ammo yahudiylarning ibrohim naslidan ekanligi yoki o'zgacha bir xalq bo'lganligi ularning ota bobolari erishgan yutuqlari ularni ruhiy qullikdan ozod qila olmaganidek, biz ham xudoga ma'qul bo'lgan hech narsamiz bilan gunohlarimizdan gunohning evazi bo'lgan do'zax o'tidan xalos bo'la olmaymiz xudo bizning qilgan ishlarimiz yaratgan narsalarimiz millatimizning ulug'ligi yoki podshohimizning rahbarimizning qo'lga kiritgan takrorlanmas yutuqlariga nom chiqargan dinga e'tiqod qilganimizga mahliyo bo'lib bizdan rozi bo'lmaydi bular orqali hech kim gunohlaridan xalos bo'la olmaydi. hech kim hech qachon men gunohsizman deb ayta olmaydi ham shuning uchun gunohkor har bir odam gunohning qulidir bizni bu qullikdan faqat haqiqat bo'lgan iso masih ozod qila oladi o'zi gunohkor bo'la turib gunoh qulligida bo'lgan inson bizni xalos qila olmaydi. shunday ekan buni faqat bu dunyodan bo'lmagan gunohdan uzoqda bo'lgan gunoh unga hukmini o'tkaza olmagan komil va muqaddas bo'lgan zotgina qilishga qodir iso masihdan boshqa komil va muqaddas hech kim yo'qdir buni tushuntirish uchun iso masih so'zini davom etib mana shunday dedi qul hech qachon xonadon a'zosi bo'la olmaydi o'g'il esa abadul abad o'z xonadonining a'zosidir shunday ekan agar o'g'il sizlarni ozod qilsa haqiqatdan ozod bo'lasizlar haqiqatdan ham qul hech qachon xonadon a'zosi yoki merosxo'ri bo'la olmaydi faqat ana shu oilaning haqiqiy o'g'li bo'lgan inson xonadonning doimiy a'zosidir o'g'il ana shu xonadonga tegishli barcha boyliklarning egasi bo'la oladi shunga o'xshab gunoh natijasida gunohning va shaytonning qorong'ulik dunyosining qullari bo'lganlar xudoning uyiga bora olmaydilar xudo uyida qola olmaydilar bilamizki qul o'zini o'zi uzı, qullikdan ozod qila olmaydi agar bir xonadonda qul bor bo'lsa uni qullikdan faqat erkin odam ozod qila oladi ya'ni shu xonadon egasi yoki uning merosxo'r o'g'li qulga erkinlik berib ozod qila oladi iso masih esa dunyoga kelgan xudoning muqaddas kalomidir xudo bilan bir bo'lgan rabbiy va haloskordir xudoning abadiy makonining jannatining egasidir shuning uchun ham uni xudoning o'g'li deb ataydilar shu sababdan o'g'il sizlarni ozod qilsa haqiqatdan ozod bo'lasizlar deyilgan qadrli do'stim ogohlantirib aytaman gunohga qul bo'lgan insonga ishonmang yoki faqat o'z maqsadi va o'zining yuksalishini ulug'lanishini o'ylab yashagan va hozir ham yashayotganlarga qorong'ulikda yurganlarga ishonmang ularga ergashib yolg'on ichida qolib ketmang haqiqatni izlanglar va haqiqat bo'lgan iso masihni tanib iymon keltiringlar uning haqiqat kalomi bilan yashang shunday qilsangiz ozod bo'lasiz yahudiylarning ko'plari shunda ham iso masihga ishonmadilar o'zlarining insoniy tushunchalari va donoligi bilan uni rad etdilar hatto iso masihni o'ldirishning payiga tushdilar kalom bu borada mana shunday deydi ibrohim nasli ekanligingizni bilaman biroq mening jonimga qasd qilmoqchisizlar chunki mening so'zim qalbingizdan joy topmagan men otaning huzurida nima ko'rgan bo'lsam o'shani sizlarga aytayapman. sizlar esa o'z otangizdan o'rganganingizni qilyapsizlar ular isoga shunday javob berdilar bizning otamiz ibrohimdir iso shunday dedi agar ibrohimning farzandlari bo'lganingizda edi ibrohimning qilgan ishlarini qilgan bo'lar edingizlar men sizlarga xudodan eshitgan haqiqatni so'zlab berdim xolos shunday bo'lsa-da, sizlar meni o'ldirmoqchisizlar ibrohim bunday ish qilmagan sizlar ibrohimning emas o'z otangizning ishlarini qilyapsizlar agar biz ham mana shu ko'rsatuvimizni sizga taqdim etish uchun tayyorlasak tayyorlasaku ammo iso masihning so'zlariga ishonmasak va isoning kalomida aytgan so'zlariga qalbimizdan joy bermasak unda xudoning haqiqatiga qarshi chiqqan bo'lamiz haqiqat qarshisida har doim yolg'on va aldo bilan turadigan shayton tarafiga o'tib qolamiz bilamizki shayton azaldan xudoning haqiqat kalomiga shubha tug'dirib yolg'on bilan yoki qisman haqiqat bilan qarshi chiqib kelgan bu yolg'onga ishonib odam ato va momo havo xudoning jannat makoni bo'lgan adan bog'idan haydalgan edilar yaratuvchi mehribon xudoning huzuridan haydalgan edilar shayton har doim xudonikidan ancha yaxshiday bo'lib ko'ringan narsalarni bizga va'da qiladi aldaydi ko'pincha haqiqatga bir oz yolg'on qo'shib hatto turli yolg'on dinlar yaratib ham odamzodni yo'ldan uradi shaytonning bu yolg'onlaridan bizni faqat xudoning kalomi bo'lmish to'liq haqiqatga ega bo'lgan iso masih xalos qila oladi bugungi kunda ham dindor odamlar biz yagona xudoga ishonamiz ibrohimning xudosiga ishonamiz biz ham ibrohimning naslidanmiz barcha payg'ambarlarga ishonamiz desalarda xudoning kalomi bo'lmish rabbiy iso masihni rad qiladilar iso masih haqidagi injil kitobini rad etadilar shunday qilib o'zlari shaytonning yolg'oniga ishonib aldanganligini bilmaydilar iso masih farziylarga men otaning huzurida nima ko'rgan bo'lsam o'shani sizlarga aytyapman otamdan eshitgan haqiqatlarni sizlarga aytyapman degan so'zlari bilan ham kimligini tasdiqlaydi bu so'zlar orqali iso masih yerga inson qiyofasida kelmasdan oldin ham bor bo'lganligini xudoning huzurida bo'lganini ota bilan yagona ekanligini tasdiqlaydi shuning uchun ham iso masihdan boshqa hech kim bizni gunohlarimizdan ruhiy qorong'ulikdagi ahvolimizdan xalos qilolmaydi ozod qilolmaydi lekin ulamolar xudoning haqiqat so'zlariga shubha qildilar yuraklariga qabul qilmaganliklari uchun shaytonning istagini bajardilar chunki uning yolg'oniga ishondilar va yolg'onchiga xizmat qildilar buning natijasida hatto iso masihni xochga mixlash fikrini to'liq qo'llab quvvatladilar bugungi kunda ham iso masihning nomi ko'p yerlarda bo'linish olib keladi qarshilik paydo qiladi hatto erkin ishonch e'tiqodga ega bo'lgan yurtlarda ham iso masih borasidagi va'zlar insonlar tomonidan qarshilikka uchraydi islom diniga e'tiqod qiladigan davlatlarda esa umuman ruxsat berilmaydi desa ham bo'ladi yoki ruxsat berilsa ham ko'p cheklanishlar bor iso masih borasida va'z qilinganda esa odamlarda qahr g'azab paydo bo'ladi hatto iso masih rabbimizga tavrot zabur injil asosida ishonib amal qilib yashashni istaydiganlar o'z yurtlarida davlat de, tomonidan va jamiyat tomonidan quvg'in qilinadi ana shunday taqib qiladiganlarning ko'plari o'zlari ibrohimning xudosiga ishonganliklarini dinlarida iso masihni hurmat qilishi kerakligini ham aytadilar yoki biladilar ammo iso masih haqida vas qilinishiga va odamlar unga ishonib uning amrlarini bajarib yashashlariga qarshi chiqadilar bunday qilish bilan tubdan yanglishadilar iso masihga va unga iymon keltirganlarga qarshi chiqish xudoning kalomiga uning o'ziga qarshi chiqishdir shaytonning tarafida bo'lib xudoga qarshi kurashishdir iso masih o'ziga qarshi chiqib hatto o'ldirish paytida bo'lgan yahudiylarning kimga xizmat qilishlarini va kimning qo'lidaliklarini aytib sizlarning otangiz iblisdir dedi iye biz zinodan tug'ilmaganmiz bizning bitta yu bitta otamiz xudoning o'zi-ku, deb javob berishdi isoga iso ularga shunday dedi agar otangiz xudo bo'lganda edi meni yaxshi ko'rgan bo'lar edingiz chunki men xudodan kelib endi shu yerda turibman men o'zimcha kelganim yo'q meni u yubordi nega aytganlarimni anglamayapsizlar bunga sabab so'zlarimni hazm qila olmaganingiz sizlarning otangiz xudo emas iblisdir sizlar o'z otangizning nafsu ehtiroslarini bajo qilishni xohlaysizlar azaldanoq iblis qotil edi u hech qachon haqiqat tarafdori bo'lmagan chunki unda haqiqat yo'q u yolg'on so'zlaganda o'ziga xos so'zlaydi chunki u yolg'onchi yolg'onning yalğan otasidir ammo men haqiqatni gapirganim uchun menga ishonmayapsizlar qaysi biringiz meni biron gunohda ayblay olasiz agarda haqiqatni gapirayotgan bo'lsam nega menga ishonmayapsizlar kim xudoga tegishli bo'lsa xudoning so'zlariga quloq soladi sizlar esa xudoga begona bo'lganingiz uchun quloq solmayapsizlar qadrli yurtdoshim siz kimning tarafidasiz kimga tegishlisiz kimga xizmat qilasiz agar iso masih tomonida bo'lib uni haqiqat xaloskor va xudoning kalomi deb rabbi sifatida injilga asoslanib ishongan bo'lsangiz unda xudodasiz va ozod bo'lgansiz agar yuqorida aytganlarni rad qilayotgan bo'lsangiz iso masihning vas qilinishiga uning o'rgatganlariga qarshi bo'lsangiz unda iblis tomonidasiz iblisning quli bo'lib u bilan abadiy do'zax o'tiga hukm qilinasiz agar xudo kalomiga asoslangan mana shu haqiqatlarni eshitib gunohkorligingizni va shaytonning quli ekaningizni anglab yetgan bo'lsangiz xalos bo'lishni ozod bo'lishni istasangiz xudoning xonadoniga farzandi sifatida kirishni uning jannat makoniga kirish huquqiga ega bo'lishni istasangiz haqiqat bo'lgan iso masihga ke iymon keltiring isoning so'zlarini bajarib uning haqiqiy shogirdi bo'ling aziz iymonli birodarim bizni ana shunday ajoyib ozodlikka erkinlikka yetkazgan o'zining ajoyib va'dalarini barakalarini tinchligini quvonchini umidini bergan xudoyimiz rabbimiz iso masihga shukronalar aytaylik agar yana qaytib gunohga qul bo'lgan bo'lib qalbingizdagi quvonchingizni tinchligingizni yo'qotgan bo'lsangiz yoki gunoh natijasida yomon ishlar qilib yashayotgan bo'lsangiz ozodlik bulog'i bo'lgan iso masihga yana kelib gunohlaringiz uchun tavba qiling chunki iso adolatlidir gunohlarimizni tan olsak iso bizni tiklaydi gunohlarimizdan o'tadi va bizni turli yomonliklardan ozod qiladi u bizni yolg'ondan azob uqubatlardan g'am qayg'udan tashvishlardan gunohlarimiz sabab kelib chiqqan yomon vaziyatlardan ham xalos qiladi shunday ekan endi gunohning quli bo'lmanglar xudoning farzandi ekaningizni esga oling egangiz sizga bergan yangi nomga loyiq bo'lib yashang va xudoning nomi siz orqali ulug'lansin rabbiy iso Masihning so'zlarini bajarib uning haqiqiy shogirdlari bo'lishingizga haqiqat sizga ato etgan ozodlikda erkin yashashda xudoning o'zi sizlarga kuch quvvat ato etsin omin